Yetimlik ayb emas. Yetimlik illat ham emas, xorlik ham emas. Balki yetimlik fazilat. Nima sababdan? Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yetim bo'lganlar. Otalardan 2 oylik homiladalik vaqtlarida ajraganlar. Onalardan 6 yoshlarda latim bo'lganlar. 8 yoshlargacha bobolarning qo'lida qoldi. Undan keyin esa amaklarining qo'llarida payg'ambar bo'lib davom bo'lganlarcha davom ettilar. Ey yetim o'ksima. Chunki insonlarning eng afzali, sayyidi Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam yetim bo'lganlar. Agar yetimlik yomonlik bo'lganda edi, kamchilik yoki kimningdir aybi bo'lganda edi, Alloh taolo payg'ambarni yetim qilmagan bo'lardi. Agar yetimlik illat bo'lganida.